بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعز الله 30 أبريل كنو أزبكستان دا كنسوسيا رفرندوم بلو بتاد منا بو رفرندوم أرقاليك أزبكستان دولت وزن كنسوسيا 65 فائزين أزبكتر يعني konstitutsiyaviy qonunlarni oltmish besh foiziga o'zgartirish kirgizmoqchi referendum degani de nima degani referendum shu qonunlarni o'zgarishligini xalq qabul qilishi yoki rad qilishlik ixtiyorini xalqqa topshirib berishlik degan ya'ni xalq ixtiyor qiladi shu qonunlar qabul qilinsinmi yoki ana yani shu qonunlar qabul qilinmasinmi mana bu narsani referendumda xalq hal qiladi o'zi aslida referendumdan ko'zlangan maqsad mirziyoyevni prezidentlik muddatini yana ham uzoqlashtirishlik agar referendum bo'lib o'tadigan bo'lsa mirziyoyev prezidentlik muddati sifrlashadi ya'ni nollashib qoladi u yana ikki marta saylanishligi mumkin yetti yil yetti yildan ikki marta saylanib to ikki ming qirqinchi yilgacha prezident bo'lishlikni ko'zlagan asosiy maqsad shu endi ba'zi bir qonunlar bor hozirda o'zgartirish kiritishlik kerak bo'lgan ba'zi bir qonunlar bor mana shu qonunlarni qabul qilishlik uchun o'ttizinchi aprel kuni referendum bo'lib o'tadi biz musulmon o'laroq mana shu referendumdan bo'lgan mavqiimiz qanday bo'lishligi kerak bizni qarashimiz qanday bo'lishli kerak mana bu referendumga va mana shu referendumda musulmonlar qatnashishlik kerakmi o'zbekistondagi musulmonlar yoki qatnashishlik kerak emasmi bizni biz, pozitsiyamiz qanday bo'lishlig kerak mana shu haqida inshaalloh bugun qisqacha suhbat qilamiz eng avvalo bilishligimiz kerakki birodarlar qonun chiqarishlik hukm qilishlik بو الله سبحانه وتعالى حق صبرنا. الله سبحانه وتعالى اتكرم لنا إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين حكم قالش الله كخاطر يعني لكِ الله سبحانه وتعالى حق سبحانه الله تعالى خاص يقص الحق حقنا va u ajrim qiluvchilarning eng yaxshisidir deydi alloh taolo boshqa oyat kalimada esa hukm qilishlik faqatgina allohga xosdir u sizlarni faqatgina o'ziga ibodat qilishliginglar uchun buyurdi mana shu to'g'ri dengdir va lekin insonlarni ko'pchiligi bilmasdi alloh subhanva taolo hukmida puxta ekanligini alloh subhanahu va taolo bandalarni dunyo va oxirati uchun manfaatli bo'lgan narsalarni hukm qilishligini alloh subhanahu va taolo aksar insonlar bilmasligini ogohlantirib va lekin aksar insonlar mana bu narsani bilmaydi ya'ni alloh subhanahu va taolo o'zini hukmida puxta ekanligini alloh subhanahu va taolo faqatgina haq narsani hukm qilishligini aksar insonlar bilmaydi demak birodarlar qonun chiqarishlik qonunlar kiritishlik bu olloh subhanahu va taoloni haqqi hisoblanadi kim qonun chiqarishlik masalasida men haqliman deydigan bo'lsa alloh subhanahu va taologa xos bo'lgan narsalardan bir narsani talashayotgan bo'ladi yani alloh subhanahu va taoloni xususiyatlaridan biriki hukm chiqarishlik alloh subhanahu va taolo bilan mana bu xususiyatni talashayotgan bo'ladi ulamolar aytadiki ollohga ibodat qilishlik bilan alloh taolodan hukmni olishlik go'yoki bir tangani ikki tomoni kabidirde allohga ibodat qildim desayu bir banda lekin hukmini o'ziga o'xshagan bandalardan oladigan bo'lsa hayotidagi odamlarni to'qib chiqargan qonunlaridan olaman deydigan bo'lsa mana bu odam ollohga ibodat qilmagan bo'ladi bo'ladiul xalqu amr deydi alloh taolo bosqa karimada yaratishlik ham ollohnikidir ogoh bo'lingki va hukm qilishlik ham ollohnikidir deydi ya'ni yaratishlikka haqli bo'lgan zot yaratishlikni egasi bo'lgan zot mana shu yaratganlarni ustidan hukm chiqarishlikka ham faqatgina u haqli bo'lgan zot boshqasi mana bu Başkası, narsada alloh subhanahu va taologa sherik bo'lishlikka alloh taolodan mana bu xususiyatni talashlikka haqqi yo'q o'zbekiston konstitutsiyasi mavzusiga kirishikdan avval ushbu qisqacha muqaddimani aytib o'tdim ya'ni konstitutsiya agar to'qima qonunlar bo'ladigan bo'lsa mana bu konstitutsiya kufriy qonun hisoblanadi endi konstitutsiyani to'qima emas balki shariatdan olingan holatda ko'rinishi ham bo'lishi mumkin buni taqni shariat deydi ya'ni shariatni qonuniylashtirish degan shariat ahkomlarini moddalarga bo'lib chiqqan mana bu borada ulamolarda xilof bor ba'zi ulamolar bu narsa joiz deydi ba'zi ulamolar joiz emas deydi lekin usmoniy xilofatda xususan sulaymon qonuniydan keyin mana shunday bo'lgan yani sulaymon qonuniyni qonuniy deb nomlanishligini sababi shariat ahkomlarini qonuniylashtirib chiqqan ya'ni moddalarga bo'lib chiqqan shuning uchun sulaymon qonuniy deb turib tanilingan mana bu narsa rojih qovul joizlik ya'ni shariat yani, hukmlarini konstitutsiya shaklida moddalashtirib chiqishlik bu narsa shart'an joiz bo'lgan narsa endi ana shu konstitutsiyalar ya'ni shar'iy bo'lgan konstitutsiyalar shar'iy yani, bo'lgan moddalar dasturlar bu ikki turli bo'ladi birinchisi olloh va rasuli buyurgan alloh va taolo hukmi ayon ochiq kelgan qonunlar moddalar mana bu moddalarni insonlarni ko'rib chiqishligi uchun referendumga tashlashlik ixtiyoriga tashlashlik bu narsa joiz bo'lmaydi halol emas nimaga chunki alloh subhana va taolo hukmi aniq ollohni va rasulini hukmi aniq mana bu masalada endi sizlar nima deysizlar mana bu hukmga deb turib odamlarga nima qilib bo'lmaydi tashlab bo'lmaydi agar ana yani shu dostur shar'iy dostur bo'ladigan bo'lsa qonun bo'ladigan bo'lsa alloh olloh va taolo karimada aytadiki na bir mo'min erkak va na bir mo'min ayolga agar olloh va rasuli bir ishda hukm chiqaradigan bo'lsa o'zlari tomonidan ana shu ishlarda ixtiyor bo'lishligi mumkin emas olloh taoloni hukmi chiqdimi bo'ldi endi o'zlaricha mana bu hukm borasida ixtiyor qilishlikka haqqi yo'q ya'ni aytmoqchi bo'lganim agar shar'iy qonun bo'ladigan bo'lsa olloh va rasulini hukmi ochiq bo'ladigan bo'lsa Yani hozirdagi o'zbekistondagi o'tkazilayotgan referendumga o'xshab turib odamlarga nima deysizlar mana bu qonunlar borasida deb turib o'rtaga tashlanmaydi shariiy qonunlar endi yani idoraviy qonunlar bor shariatda insonlarni hayotlarini tartiblashtirishlik uchun chiqariladigan qonunlar mana bu qonunlar borasida olloh va rasulidan birorta bir hukm kelmagan sukut qilingan qonunlar masalan aytaylik svetoforlarni qo'yishlik bo'lsin yoki ayrim bir hayotda yurishligi uchun insonlarni hayotida manfaatli bo'ladigan narsalarda shariat sukut qilgan mavzularda boshqaruv maqsadida qilinadigan idoraviy qonunlar mana bu qonunlarni musulmonlarni boshlig'i o'rtaga tashlasa bo'ladi va shartlash ham mumkinki agar ko'pchilik ovoz bersa mana shu qonunni qabul qilaman agar ko'pchilik rad bildirsa u qonunni qabul qilmayman deb turib xalqqa mana bu ixtiyorni tashlashligi mumkin agar shariatda sukut qilingan masala bo'ladigan bo'lsa va shariat maqsadlariga xilof chiqmaydigan bo'lsa shariat maqsadlariga xilof chiqadigan bo'lsa idoraviy qonunlarni ham o'zicha inson tadbiq qilib bo'lmaydi agar oxiri borib turib agar shariatga zid holatga yetib boradigan bo'lsa ana shu chiqarilgan qonun lekin shariatga zid bo'lmaydigan bo'lsa shariat maqsadlariga zid kelmaydigan bo'lsa ana shu idoraviy qonunlarni hozirdagiga o'xshab turib masalan o'zbekistonda bo'layotgan referendumga o'xshab turib xalqni ichiga tashlab nima deysizlar xalq shu qonunlarni qabul qilsak bo'ladimi bo'lmaydimi degan mavzuni o'rtaga tashlasa bo'ladi lekin olloh va rasulini hukmi ochiq kelgan qonunlarda esa buni o'rtaga tashlab bo'lmaydi chunki bu borada mo'minni vazifasi eshitdik va itoat qildik degan narsa bilan kifoyalanadi bu joyda bir masala borki hozir bilamizki agar bir lider kelsa aytaylik bu lider o'zini ichida bir islomni hukmron qilishlikni xohlagan bir lider bir davlatga boshliq bo'lib qoldi va u asta asti nima qilmoqchi shariat qonunlarini kirgizmoqchi islom bilan hukm qilmoqchi mana shu lider ana shu qonunlarni qabul qilishlik uchun ya'ni ana shu qonunlar ijroviy holatga o'tishligi uchun odamlar u qonunlarga amal qilishlik uchun ya'ni shariat qonunlarini o'rtaga tashlasa bo'ladimi biladiki aksar insonlar ana shu shariat qonunlariga rozi bo'ladi chunki musulmonlar lekin odamlarni yani ustida mana shu qonunlarni ijro qilishlik uchun albatta referendum holatiga o'xshab turib alloh taoloni shariati bo'lib turgan bo'lsa ham qonuni bo'lib turgan bo'lsa ham insonlarni o'ziga lozim tuttirishlik uchun ko'pchilik odam rozi bo'lishligini bilib turib o'rtaga tashlasa bo'ladimi desa bu holatda faqatgina agar ana shu hukmda ana shu boshliq zaif bo'ladigan bo'lsa ya'ni unda katta kuchi bo'lmaydigan bo'lsa va alloh taoloni shariatini hokim qilishlikni yo'li birgina mana shu yo'l bilan bo'layotgan bo'lsa o'rtaga tashlaydi va odamlar qabul qiladi shu bilan nima bo'ldi ya'ni tashqari davlatlarda ham nima de deydi masalan odamlar shariat bilan yashaymiz deyapti deydi tolibon ham xuddi shunday deydiyu masalan shariat bilan hukm qiladi va aytadiki sizlar bu narsani odamlar ustidan tadbiq qilyapsizlar odamlarni majburiy shariat hukmlariga bo'ysundiryapsizlar desa aytadiki de yo'q deydi odamlar bu narsani xohlaydi deydi bizdai odamlar o'zi shariatni xohlaydi deydi ya'ni odamlar shariatni xohlashligini islom hukmini iroda qilishligini bilib turib o'rtaga tashlasa bo'ladimi desa shar'an bo'ladi agar ana shu boshliq zaif bo'ladigan bo'lsa alloh taoloni hukmini o'rtaga tashlamasdan ya'ni ixtiyoriga tashlamasdan turib tadbiq qilishlikdan ojiz bo'ladigan bo'lsa o'rtaga tashlasa bo'ladi mana bu narsada ya'ni oxir ah, oqibat nima bo'lyapti oxir ah, oqibat olloh taolo hukmiga bo'ysunishlik holati ayon bo'lyapti shu narsani bilgandan keyin o'rtaga tashlasa bo'laveradi demak mana bu masalani ham bilib oldik endi o'zbekistonni qonunlari o'zbekistonni konstitutsiyasi shariatga muvofiqmi yoki shariatga zidmi islomga muvofiqmi yoki islomga teskarimi degan masalani ko'rib chiqishligimiz kerak aslan o'zbekistonni qonunlari hatto mana bu referendum bo'lishligidan avval ham islomga zid birorta bir nimasi shariatdan olinmagan to'g'ri kelmaydi islomga shuning uchun mana bu borada odamlarga ixtiyor tashlab turib hukm qilishlikni ya'ni qonunni yani joriy qilishlikni ana shu konstitutsiya qonunlarini amaliy ravishda o'tishligini odamlarni ixtiyoriga berib qo'yishlik mana bu narsa alloh taolodan hukm olishlikdagi shirk bo'lgan bo'ladi chunki hukmni kimdan olamiz biz olloh taolodan olamiz agar biz qachonki hukm olishlikni alloh taolodan emas alloh va rasulidan emas balki konstitutsiyadan qilib qo'yadigan bo'lsak alloh taologa hukmda shirk keltirayotgan bo'lamiz bani isroilni asl kofir bo'lishlik sabablaridan biri ham mana shu bo'lgan alloh subhana va taolo karimada aytadiki va ruhbanahum arbaba min ibn illa illa liya'budu ilaha ilaha wahidan la huwa subhanahu ular o'zlarini donishmandlarini va rohiblarini ollohni qo'yib rob qilib oldilar va masih ibn maryamni ya'ni iso alayhissalomni ollohni qo'yib rob qilib oldilar holbuki ular yolg'iz ollohga ibodat qilishlikka buyurilgan edilar undan o'zga iloh yo'q ular shirk keltirayotgan narsadan olloh pokdir deydi alloh taolo ya'ni alloh va taolo rohiblarini va donishmandlarini rob qilib olishligini alloh taolo nima deyapti shirk deb aytayapti ular shirk keltirgan narsadan olloh pokturdi adib hotim roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda keladiki meni bo'ynimda krest osilgan holatda ya ular, yani chox' osilgan holatda rasulullohni huzuriga bordim shunda nabiy sallallohu alayhi vasallam mana shu oyatni o'qidi o'zlarini donishmandlarini va rohiblarini ollohni qo'yib rob qilib oldilar degan oyatni o'qiganda men aytdimki yo rasululloh ular ularga ibodat qilmas edi ya'ni o'zlarini rohiblariga donishmandlariga ibodat qilmas edi dedim shunda payg'ambar alayhissalom aytdilarki ibodat qilishardi valakin ular olloh ularga harom qilgan narsani ana shu rohiblari donishmandlari halol qilib berardi natijada ular halol sanardi yani ana shu harom qilingan narsani donishmandlar halol qilib berganligi uchun olloh halol qilgan narsani esa harom qilishardi nargilar esa ularga ergashgan holatda ular ham halol sanar fatilka ibadatuhum lahum dedilar mana shu ularga qilgan ibodatlaridir ya'ni ularga ibodat qilayotgan bo'lyapti olloh halol qilgan narsani harom qilishligi va olloh harom qilgan narsani halol qilishligiga ergashishlik bilan banu isroil ana shu o'zlarini donishmandlari rohiblariga ibodat qilayotganlik hukmini olyapti va bu bilan shirkka tushyapti mani isroil mana shu narsa bilan shirkka tushdi hozirdagi referendumdagi ko'rinish ham xuddi shunga o'xshash ban isroil donishmandlarni o'zini ulamolarini rohiblarni alloh taoloni hukmida hokim qilishgan bo'lsa referendum holati nima bo'lyapti islomga zid bo'lgan qonunlarni shariatga zid bo'lgan qonunlarni qabul qilishlikda ko'pchilik nima qilinyapti hokim qilinyapti bani isroilda ulamolari hokim qilayotgan bo'lsa alloh taoloni hukmiga zid ravishdagi qonunlarda bu holatda referendumda esa ko'pchilikni ovozini olishlik bilan alloh taoloni hukmiga sherik qilinyapti alloh subhana va taolo boshqa oyat karimada aytadiki sizga nozil qilingan narsa va sizdan avvalgi nozil qilingan narsaga iymon keltirdik de deb davo qilayotgan odamlarni ko'rmadinizmi ular tog'utdan hukm so'rashlikni xohlaydilar holbuki ular ana yani shu to'utga kofir bo'lishlikka buyurilgandilar shayton esa ularni batamoman adashtirishlikni xohlaydi agar ularga olloh nozil qilgan narsaga va allohning rasuliga nozil qilingan narsaga kelinglar deb turib chaqiriladigan bo'lsa munofiqlarni ana shu narsadan to'sayotganligini ko'rasiz mana bu oyt kalimada alloh subhanahu va taolo tog'utdan hukm so'rab boradigan odamni hukmini bayon qilyapti olloh va rasuliga iymon keltirdik deb sizga nozil qilingan narsaga iymon keltiri davo qiladigan odamlarni ko'rmadinizmi deyapti yani bularni hukmi nima bo'lyapti bular tog'utdan hukm so'raganligi uchun olloh va rasulni hukmiga qaytmaganligi uchun kufrga tushyapti endi u so'raydiganlarni tog'utdan hukm so'rab borayotganlarni hukmi shu bo'layotgan bo'lsa ollohni hukmini qo'yib o'zlari hukm to'qib chiqaradiganlar qonun to'qib chiqaradiganlar hukmi nima bo'lai albatta bular kufrga tushgan bo'ladi ya'ni bu masala yani o'ylab qolinmasinki ulamolarni ichida ixtilofli bo'lgan masala kim ollohni qonunini qo'yib boshqa qonun to'qiydigan bo'lsa o'zicha qonun chiqaradigan bo'lsa bu ya'ni ixtilofli bo'lgan mavzu deb turib qaralmaslik kerak bu ulamolarni ichida ittifoq qilingan mavzu birorta bir olim o'tirib olib turib bunday bo'lsa kufr bo'lmay qoladi degan gapni gapirmagan bu borada kim alloh taoloni hukmini qo'yib boshqa bir hukmni chiqaradigan de bo'lsa yoki masalan hozir referendum holatiga o'xshabki alloh taoloni qonunini qo'yib boshqa qonunlar to'qib chiqaryapti va odamlar ana yani shu qonunlarga ovoz berishligini istalyapti yani mana shu qonunlarga ovoz berilsa ana shu qonunlar nima qilinadi ijroga o'tadi shayxul islom ibn shayxislomaytadilarki agar inson ijmo qilingan haromni halol qiladigan bo'lsa yoki ijmo qilingan halolni harom qiladigan bo'lsa va ijmo qilingan shariatdagi bir hukmni o'zgartiradigan bo'lsa kana kafiron murtaddan bo'lsabutun fuqahalarni ittifoqi bilan ana vu odam kofir murtad bo'lgan bo'ladi ya'ni dindan chiqib ketgan bo'ladi o'zbekiston konstitutsiyasiga qarang qanchalagan olloh harom qilgan narsalarni halol qilishlik bor olloh halol qilgan narsani esa harom qilishlik bor hozirdagi qabul qilinayotgan qonunda ham mana shunday ibn kasir ibnkaaytadilarki kim muhammad alayhissalomga nozil qilingan shariatni tark qilib hukmi nasib qilingan shariatga hukm so'rab boradigan bo'lsa ya'ni iso alayhissalomni olib kelgan shariati muso alayhissalom olib kelgan shariatdan hukm oladigan bo'lsa kafar kofir bo'ladi hozir masalan shu ayrim saroy mullalariga savol tashlasangiz payg'ambar alayhissalomni shariati turibdi bir odam men muso alayhissalomi shariatiga ko'ra yashayman desa iso alayhissalomni shariatiga ko'ra yashayman desa nima deb javob beradi deb o'ylaysizlar darhol aytadiki bu narsa kufr deydi islom turganda qanday qilib muso yok alayhissalom iso alayhissalomni shariatiga ko'ra yashashlik mumkin alloh subhana va taolo bu shariatlarni nasib qilgan deydi hukmini yo'q qilgan yo'qqa chiqargan deb aytadi lekin hozirdagi bandalar tomonidan odamlar tomonidan to'qib olingan qonunga esa mana shu demokratiya mana shu qonunlar eng yaxshi yo'l eng yaxshi musulmonlar uchun xizmat qiladigan narsa deb turib odamlar to'qib olgan qonunlarni konstitutsiyalarni nima qiladi targ'ib qiladi targ'ib qilib hatto aytishadiki biz bu narsaga befarq emasmizdeydi befarq emasmiz ya'ni biz bu narsaga ahamiyat qaratamiz biz bu narsani qo'llaymiz deydi alloh taoloni hukmi qolib boshqa hukmlarni joriy qilishligini yoki biz qo'llaymiz deb turib chiqishadi biz ham aytamizki biz ham befarq emasmiz bu narsaga biz befarqligimiz shuki biz rozi emasmiz alloh taoloni hukmi qolib boshqa hukmlarni odamlarni orasida tatbiq qilinishligiga to'qima qonunlarni chiqarilishligiga biz rozi emasmiz mana bu narsaga va biz mujohidlar bu narsaga befarq emasmiz bir masala borki birodarlar ayrim ulamolar referendum holatlarida qatnashishlikka ruxsat bergan ulamolar bo'lgan ma'lum bir shartlar bilan ya'ni musulmonlarni jamiyatida ularni kufriy tuzum boshqarib turgan bo'lsa mana shu tuzumda o'zgartirishlar kirgiziladigan bo'lsa ayrim holatlarda qatnashishlikka ruxsat bergan ulamolar bo'lgan va lekin shartlar qo'ygan men mana shu shartlarni qisqacha aytib o'tmoqchiman nimaga chunki ba'zilar chiqib turib gapirishi mumkinki referendumda qatnashsa bo'ladi ba'zi ulamolar ruxsat bergan degan mazmunda ulamolarni so'zlarini noto'g'ri talqin qilishlari mumkin shuning uchun referendumda qatnashsa bo'ladi deb turib joiz deb turib sanab lekin shartlarni bayon qilgan ulamolar shartlariga qisqacha to'xtalib o'tsak bilamizki birodarlar iymonni darajalari bo'lganda ham kufrni ham tubanliklari bor kufr bir qancha tubanlikni o'z ichiga oladi xuddi iymon bir qancha darajalarni o'z ichiga olgandek alloh va taolo karimada aytadiki bu ma'noga ishora qilib iymon keltirgandan keyin kofir bo'lganlar so'ngra kufr jihatidan yana ziyodalashib ketganlarni alloh ularni tavbalarni -e qabul qilmaslii ya'ni kufrda ziyodalashib ketgan deyapti demak kufr bor ekan vu kufrda ziyodalashlik bor ekan xuddi iymon ziyodalashgandaqa kufr ham nima bo'ladi ziyodalashadi musulmonlarni boshida turgan ana shu tog'ut hukumatlarni qonunlari ham ba'zilari zulmi kattaroq bo'ladi kufri kattaroq bo'ladi ba'zilarini esa kufri kichikroq va zulmi ozroq bo'ladi yani ana shu referendumlarda qatnashishlikda ulamolar aytadiki agar bir konstitutsiya ketib o'rniga boshqa musulmonlarga zulmi kam bo'lgan musulmonlarga kufri kam bo'lgan bir konstitutsiyani kelishligi bo'ladigan bo'lsa ana shunda ovoz bersa bo'ladi deydi qatnashsa bo'ladi deydi tushuntir oldimmi lekin o'zbekiston sharoitida hozir bu alixo'ja xo'jaali ikkalasi bir xil ya'ni avvalgi konstitutsiya ham kufriy edi islomiy emas edi musulmonlarga zulmni o'z ichiga olgan konstitutsiya edi hozirgisi ham undan qolishmaydi ya'ni bu qolipga tushmaydi agar joiz deb turib oladigan bo'linsa endi yani, ana shu shartlardan eng birinchisi ovoz berayotganda ana shu kufri kattaroq zulmi kattaroq bo'lgan konstitutsiyani ketkizib boshqa konstitutsiyani olib kelishli ayrim qonunlarni o'zgartirishda işte, ovoz berayotganda ham nima qilishlik kerak deydi ana yani shu zulmi va kufri kattaroq bo'lgan qonunni ketkizishlikni xohlab niyat qilib mana yani shu niyat bilan referendumga qatnashsa bo'ladi deydi niyati shu muhimi musulmonlardan aziyat zulm kamaysin deb turib qatnashsa bo'ladi bu birinchi sharti ikkinchi sharti mana shu dasturni qabul qilishlik ya'ni mana shu konstitutsiyani qabul qilishlik shariatga xilof bo'lgan islomga xilof bo'lgan moddalar borasida sukut qilishlikka olib bormaslik kerak ya'ni shu konstitutsiyaga ovoz bersayu referendumda shu konstitutsiyani bir qo'llab quvvatlasayu va lekin shu bilan ana shu konstitutsiyadagi moddalarga islomga zid bo'lgan islomga qarshi bo'lgan alloh taolo hukmiga qarshi bo'lgan moddalarga sukut qilishlikka olib boradigan bo'lsa shu yani qatnashishligi unda qatnashishlik joiz bo'lmaydi bizdagi ayrim ahli ilmlarni holati shuki ular avvalgi konstitutsiyadagi islomga zid bo'lgan narsalarga ham indamagan edi hozirgilarga ham indamaydi ya'ni shart qilinyapti ovoz berayotgan bo'lsa targ'ib qilayotgan bo'lsa gapirib o'tsin islomga zid bo'lgan o'rinlarni ya'ni sukut qilishlikka olib bormaslik kerak xoh qalam bilan bo'lsin xoh tili bilan bo'lsin bayon qilishlik kerak hozirda masalan aytaylik masalan bittasi chiqib turib bu referendum musulmonlar uchun manfaatli bo'ladi deb turib gapirsa bitta ahli ilm odam o'zbekistonda turib ahli ilm odam gapiradigan bo'lsa biz undan talab qilamizki islomga zid bo'lgan o'rinlarni ham aytib o'tib keting deymiz islomga muvofiq musulmonlarga foyda keltiradigan narsani aytyapsiz ekan musulmonlarga zarar keltiradigan moddalarni ham musulmonlarga aytasiz agar aytmaydigan bo'lsangiz unda siz botilni targ'ib qilayotgan alloh taoloni hukmidan boshqa bir hukmni targ'ib qilayotgan kufrni targ'ib qilayotgan bir odam bo'lib qolasiz deymiz uchinchi sharti ana shu zulmi va kufri hozir aytib o'tganimizdek ozroq bo'lgan bir qonun qabul qilinsa ana shu qonunni qabul qilgan odamlarga nasihat qilishlikda davom etishlik ahli ilmlarni yani ahli ilmlar ana shu ummatni ichidagi ziyoli odamlar alloh taoloni hukmiga zid bo'lgan moddalarni borligini ularga aytib nasihat qilishlikda gapirishlikda davom etishlik agar mana shu uchta shartni o'zbekistondagi hozirgi referendumga solib ko'radigan bo'lsak uchta shartdan birortasini ham topilmaganligini ko'ramiz bu referendumdan ko'zlangan maqsad hozir aytib o'tganimizdek shu mirziyoyevni prezidentlik muddatini uzoqlashtirishlik xolos musulmonlarga birorta bir manfaat keltiradigan o'rni yo'q shuning uchun mana bu referendumda qatnashmaslikni biz musulmonlarga aytamiz garchi ayrim saroy mullalar chiqib turib bu referendumda qatnashiladigan bo'lsa odamlarga bir foyda bo'ladi deyayotgan bo'lsa ham biz joiz emas deymiz nimaga chunki bu narsada haq bilan botilni aralashtirishlik bor nimaga chunki agar odamlarga garchi ge, haqiqatdan ba'zi bir moddalarda xalqqa nisbatan foyda keltiradigan bir ayrim bir qonunlar bo'ladigan bo'lsa ham va lekin uni ichidagi botilni bayon qilinmaganligi uchun omma xalq nima deb o'ylaydi omma xalq buni haq deb o'ylab qoladi shuning uchun tamomiy nima qilishlik kerak shartlar topilmadi mana bu narsani botilligini qonunni ya'ni mana shu konstitutsiyani o'zini tamomiy to'laligicha alloh taoloni hukmiga zid ekanligini odamlarga tushuntirishlik kerak insonlarni dunyosi uchun va oxirati uchun eng manfaatli bo'lgan foyda keltiradigan insonlarni baxt saodatga yetaklaydigan qonun bu olloh subhana va taoloni qonuni olloh dedi alloh taolo rasuli dedi degan narsa bilan hukm qilishlik boyoyt karimada aytganidek <lâhı> va lekin mana bu narsani ko'pchilik insonlar bilmaydilar deydi alloh taolo alloh subhanahu va taolo o'zbekiston xalqini alloh subhanahu va taoloni shariatiga ko'ra islom nizomiga ko'ra yashaydigan xalqlardan qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo islom nizomini musulmonlarni ustiga olib kelishlikni harakat qilayotgan mujohidlarga alloh subhanahu va taolo o'zi yordam bergan bo'lsin birodarlar alhamdulillahi robbil alamin